Chanel Coco Mademoiselle. Ajoyib aromatlardan. Elegantni, strogi, stilni, xarakterni va boy hidli atirlardan. Hammaga assalomu alaykum. Siz bilan aromastilist Dilshod. Va yana bir sifati shundaki bu atirning jiddiy atirlardan ham sanaladi. Aromatning boshlang'ich notalarida sitrusni uchratasiz va shu bilan birgalikda yog'och notalarini ham uchratasiz va aynan shu sababga ko'ra aromatda bir jiddiylikni ko'rishingiz mumkin. Ushbu aromatni o'zingizga sepganingizda elegant ayolni yoki bo'lmasam o'sha bir jiddiy qiyofani o'zingizda gavdalantirishingiz mumkin bo'ladi. Shu bilan birgalikda bir jinsini o'sha ayollarni o'sha iffatini yana bir ochib beradigan iforlarni baxshida etadi sizga. Aromat juda bir yoqimli, to'yimli hidlardan, qiziqarli albatta va bu aromatning stoyk xudo olasa bir sutka mobaynigacha yoki bo'lmasa bir sutkadan kamroq bo'lishi ehtimoli ham bor albatta. Kun mobaynigacha bemalol turib beradi. Boshlanishda siz 10 ml quydirib ishlatib ko'ring. Ma'qul kelsa keyin qo'rqmasdan butunni sotib olasiz. Siz bilan aromastilist Dilshod bo'ldi.